Assalomu alaykum qadrli obunachilar. Bugun biz Yaponiyaga qanday ketish mumkinligi va vizalar haqida gaplashib o'tamiz. Yaponiyaga ketish uchun asosiy 2 xil viza turi mavjud: qisqa va uzoq muddatli. Qisqa muddatli vizalarga turistik viza, biznes vizasi va tranzit vizalar kiradi. Ular albatta qisqa muddatga beriladi. Masalan, turistik viza bilan Yaponiyaga boradigan bo'lsangiz, u yerda o'qishingiz, ishlashingiz va turmush qurishingiz mumkin bo'lmaydi. Uzoq muddatli vizalar esa o'z navbatida 4 ga bo'linadi. Bu ishchi viza, talaba vizasi, turmush qurish vizasi va professional kadrlar uchun maxsus viza hisoblanadi. Ishchi viza bu Yaponiyada ma'lum vaqt ishlash uchun beriladigan viza turi hisoblanadi. Ta'lim vizasi esa, ya'ni talabalik vizasi, bu Yaponiyadagi biror bir o'quv yurtiga, universitet, kollej yoki yapon tili maktabiga qabul qilinganingizda beriladigan viza hisoblanadi. Yuqori malakali professional xodimlar uchun beriladigan maxsus vizalar esa ishchi vizalardan biroz farq qiladi. Bularning muddati biroz uzoqroq va imtiyozlari ko'proq bo'ladi. Qadrli obunachilar, siz uchun yana qaysi mavzularda video tayyorlasak foydaliroq bo'ladi? Iltimos, kommentlarda yozib qoldiring.